Yo, bismillohi rohmanir rohim. Ha, bo'ldi akajon, xizmatingizdamiz. Jahongir, Qachon bo'lsa telefon qilaverasiz. Aloqadamiz. Tushunarli akajon? Jahongir o'g'lim. Xo'p aka, xo'p, bo'ldi, xo'p. Nima deyapsiz dada? Ko'chada un turgan edi. Olib kirishivargin bolam. E dada, nima deyapsiz? Topgan vaqtingizni qarang. Kiyimim rasvo bo'ladi-yu. Hozir do'stlarim bilan o'tirishim bor. E dada, Ve bola sen Oğlum. Ey oğlum, bana shotini siljishga yordam berib yuborgin. Bitta o'zimga qiyin ekanda. Dada, siz ham shu shoshayotganda doim bir ish aytasiz. Ko'rib turibsiz-u, do'stlarim ko'chani boshida kutib turibdi. Bekorga aytishmas ekan. Otangga neki qilsang, bolangdan qaytar ekan. Qaytar, qaytar dunyo ekan. Bil yaxshiliq yomonliqin aytar dunyo. Otaginang ranjitmagil bu dunyoda. Qilganlaring farzandingdan qaytar dunyo.